Ertalabdan nimani ovozi kelyapti? Oy, boshim! Uff, stolda uxlab qolibman-ku. Eshikka chiqaychi. Nimaga chaqiryapsan? Ha, Kampot, bu yerda kimdir avariya bo'libdi mashinasi. Voy, nimaga? Kimdir urib olibdi mashinasini. Uf, ertalabdan yana ishlarim. Voy, Teslami? Uf, kim urib oldi ekan a? Hozir portlaydi-ku bu. Oy. Muli. Muli. Hozir portlaydi-ku. Sani mashinang-ku bu. Ha, mani mashinam urib oladi. She, ikkala bu egizagingmi? Ha, egizagim. Bor mashinangni olib to'g'rila. Bor deyapman. Hozir boraman. Bolalar, men bu mashinani olib qo'ymasam uydan bo'lmaydi. Uf. Gaz yo'q-ku buni. Uf. Короче, shahardan gazlab kelaman bolalar. Ketdim. I. Aytgancha salomlashish esimdan chiqibdi. Yo bola, men salomlashsa sali bilaman o'sha Kampot. Qani unda benzinni oldim, qani ketyapman. Men Teslaga nima tushishini bilmayman, shuning uchun benzin ham, powerbank ham oldim. Qani o'tiraylikchi, o'tirib kuyladim bunga. Hop. Hop. Yuryapti-ku. Gaz to'ldirdingmi? Hozir boraylikchi, nimaga men pulimni ishlatib olib kelsam endi bu gaz. Hoy, ey, Mulli qani? Bilmadim. Uf, qani buni egizagi? Bolalar asabimni buzyapti bu. Asabni buzmalaring вообще. Mulli! Uyda o'tiribdimi bu? Uf, uydayam yo'q. Ha, mana-ku. Ha, Mulli, mashinangga gaz to'ldirib qo'ydingmi? Ha, to'ldirib qo'ygandim hozir. U senga kerakmi yo kerak emasmi? Kerak emas. Yangi olaveraman. Aniqmi? Ha, Bomba olib kelasanmi? olib kelaveraman. Bo'pti. Mengami? Ha, senga. Voy, dalli bolalar. Teslalik bo'ldim. Qani. Sekin asta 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 asta. Oppa, muzikani sekin sekin. Voy, mana qiqillashini bolalar. What the f... Ya, uzr. Bola o'tda tez, sekinroq haydi. O, voy voy voy, yuzga chiqib ketyapman bolalar. Hoppa, sekin, hop. Bunday qilib, hoppa, gazni bosaylik. Voy, voy, buncha tez qo'rqib ketyapman bolalar. O'ta tez. I. Bu kim? Voy, mashinga o'tir, tashlab qo'yaman aytgan joyingga. O'tirmaysanmi mashinga? Yo'q, o'tirmayman. Voy, urib ketdim bolalar, qo'rq. Bolalar, sekin meniga qo'yib beraman. Chiroyli bo'lib turadi. Hozir ana bu bombani hozir to'xtanglar bolalar. Men bunga bombani kim olib kelishini aytaychi. Mulli, O, Kampot, yangi mashina olibsan, qulluq bo'lsin. Ha, qulluq, qulluq, qishloqqa qulluq. O, Kampot, yangi mashina olibsan, qulluq bo'lsin. O, rahmat. Yo, Kampot, yangi mashina olibsan, qulluq bo'lsin. Rahmat. Pashola, Sen menga so'kindingmi? Voy, urma, urma, kechirasan, qulluq bo'lsin. Shunday bo'lsin. Kompot, yangi mashina olibsan, qulluq bo'lsin. Rahmat. Senlar so'qolmisan? Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Mulli, mulli qani, mulli, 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 mulli. Uf, mulli yo'q-u. Dalat. Uf, men nonushta ham qilmadim. Uni ishlarimni ham qilmadim. Quvoli qorin ochdi. O, jicha kompyuter o'ynaychi. Mulli kelib bola, oppa, u PUBG'ga kiraman. Bo'ldi, o'ynab ham bo'ldim. Ovqat yeb olay. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Bo'ldi, endi. Voy, kech tushib qolibdi. Mayli, ishlarni qilmay qo'yaveraman. Bola qorong'i tushyapti, свет yo'q, olay. Oppa. Bo'ldi, mulli qayda ekan? O'chirib qo'ydi. Eshikni qulflab qo'yaman. Oppa. Mulli. Mana ularni kim qo'ygan? Sindirib tashlash kerak. Kirkamni olib chiqay. Kirkamni. Mana sandiqdamidi? Ha. Eshik yomon ham issiq bo'lyapti. Shapkamni kiyib olay. Oppa. Oppa, yaxshi yarashdi. Hop, sindirib tashlaymiz. O'zi nimaga hamma yoq to'polon bo'lib ketdi? Ertalabdan qiyiq degan ovoz eshitilib, mashina ham avariya bo'ldi. Mulli o'zi tuzattirib ham kelibdi. Teslani menga berdi. Mulli qanisan? Mulli. Bola endi bu bola. A, mana. Qo'y, Mulli qayerda eding? Mana shu yerlarda aylanib yuruvdim. Boboingni qachon olib kelasan? Sen olib kelasan. Aniqmi? Ha. Pul ber unda. Ha, yo'q. Pul ber. Eshiga borsang senga pul berishadi. Bo'ldi. Valla, конечно, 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 bomba olib kelaman. Bomba umrimda meni ko'rmayapman. Bombani bilaman. Qani unda bombani olib kelganimdan keyin videoni boshlayman. Oppa, sekin sekin. Oppa, sekin minamiz. Bolla, bomba yo'q ekan, mana Porsche olib keldim. Turishim qaranglar, qalay bolla bu. Bomba yo'q ekan, Porsche olib keldim. Molli senmisan? Yo'q. Bo'ldi, unda sekin sekin Porsche tayyorlaymiz. Oy, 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 oy. Voy, qishloqlar, kuy bo'linglar, mashinani ko'ryapsizlarmi? Ana Molli. What the Sekin. Sekin, sekin. Hoy Molli, mashinangni olib keldim. Joyiga qo'yib qo'y. Joyi qayda? Uyingda. Va seni uyingda emasmi? Mol, nima hazillashyapsan? Короче, bola. What the fuck? Qishloqlar to'g'rilab olasizlar, to'g'rilab olasizlar. Hani bola, men meni mashinam bilan solishtiraylikchi Tesla bilan. Oppa, sekin, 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 sekin. Urarvoy, bilet, Molli bilib qolmasin, jallik. Chicha uraverdim bilmasdan. Bola men. Oppa, men tushamiz. Hani bola meniki chiroyliroq ekan. Zo'r turibdi ikkalasi ham. Ana unda sekin op, voy, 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 mashinaga urib yubormay. Bunday qilib olay, tashqari ham ko'rinib turadi. What the mashina minish menga emas ekan. Короче, Mollini. What the yangi mashina harom bu. Va! Molli itara. Короче, bolalar, videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, sizlar bilan men o'sha kompot bo'ldim. Video tugashiga hozir to'xtab turinglar, men kanalimni ko'rsatib qo'yay, mana noutbukda. Oppa. Mana, mana. Uni mana ichida Roxy Craft kanaliga podpiska tashlab qo'yinglar. Mana uni ko'ryapsizlar. Qani unda videoni shu.